assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz iltimos kanalimizga obuna bo'lishga harakat qilib ko'ring fathulla masudov ellik yetti yoshda vafot etdi u koronavirusdan davolanayotgan edi o'zbek milliy akademik drama teatri direktori o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist fathulla masudov ellik yetti yoshda koronavirus oqibatida vafot etdi bu haqda o'zbekiston madaniyati vazirligi axborot xizmati xabar bermoqda o'zbekiston madaniyat vazirligi jamoasi fathulla masudovning oila a'zolari va barcha yaqinlariga chuqur tazai sorq qiladi deyiladi xabarda fathulla masudov bir ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda toshkent shahrida tavlud topgan ikki ming o'n beshinchi yildan buyon o'zbek milliy akademik drama teatri direktori lavozimida ishlab kelayotgandi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil shuhrat medaliga sazovor bo'lgan ikki ming uchinchi yil o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan mukofotlangan ikki ming o' to'rtinchi yil mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda aktyorning vafot etgani haqida xabar tarqalgan aktrisa muqaddas saddullayeva esa podhchasining tirik ekanligini aytib ushbu xabarlarni rad etgandi eslatib o'tamiz yigirma beshinchi avgust kuni o'zbekiston xalq artisti dilbar ikromova koronavirus oqibatida vafot etdi